Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Instagram orqali pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Bu saytni bundan bir 1000 yil oldin kanalimizda chiqargan edik. Bugun takroran dog'olasa mana shu saytni eslatib, maqilib o'tamiz do'stlar. Saytimiz nomi GetLike deb ataladi. Bu saytda biz sarmoyasiz zadaniyalar bajarib, Instagram orqali zadaniyalar bajarib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda nafaqat Instagram, balki TikTok ham bor, lekin men TikTokda ishlab ko'rmaganman, to'g'risi. O'zingizlar agar xohlaganlar bo'lsa, titkilab ko'rish mumkin. Xo'p, saytga kirib, kirganimizdan keyin zaregistrirovatsiya tugmasini bosamiz. Va registratsiya bo'limiga o'tib, birinchi yo'lakka elektron pochta manzili, ikkinchi yo'lakka parol, uchinchi yo'lakka takroran parol yozamiz va kapchani terib, zaregistrirovatsiya tugmasi orqali ro'yxatdan o'tamiz. Keyin elektron pochtamizga aktivatsiya uchun xat jo'natiladi do'stlar. O'sha xatni aktivlashtirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni silka ustiga bosib, pochta haqiqatdan ham bizga tegishli ekanligini bildirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keyin ro'yxatdan o'tgandan keyin mana shunaqa joy chiqadi. E'tibor beringlar. Birinchi navbatda ishni boshlashdan oldin mana bu joyda akkauntingiz ustiga bossangizlar tepaga va mayi danni degan joyga kiramiz. Va bu yerga do'stlar Instagram akkauntimizni ulashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun dabavit akkaunt bosamiz va bu yerda mana ijtimoiy tarmoqlar turibdi. Bizga Instagram kerak. Instagram через like bosamiz va bu yerga Instagram profilimiz nickname'ini yoki silkasini tashlaymiz do'stlar. Manda buning uchun ochilgan Instagram bor. Mana shu joyga yozamiz. Privyazit tugmasini bosamiz. E'tibor beringlar. I mana bu yerda yozib qo'yibdi. Внимание, правила сервиса. Из аккаунта иначе заявка будет отменена. O'zining talablari bor do'stlar. Hozir hammasini ko'rsataman. Bu yerda jinsini belgilaymiz. Yazik ruski, strana O'zbekiston. Mana bu joyga O'zbekiston deymiz va сохранить tugmasini bosamiz do'stlar. Pastav like i proverti degan tugma bor. Ustiga bir marta bosamiz va silka beradi. Yana bir marta bosamiz. Mana shu nimaga like bosishimiz kerak bo'lar ekan. Like bosdik. Orqaga qaytamiz, proverti bosamiz. Всё, mana. Profilimiz ulandi do'stlar. Xuddi shu tariqa profilimizni ulashimiz mumkin bo'ladi. Endi qaraylar, bu yerda ishlash uchun qanaqa profil kerak bo'ladi? Mana bu joyda требования degan joyga kiramiz. E'tibor beringlar, qanaqa qanday bo'lishi kerak? Наличие аватарки, rasm bo'lishi kerak, o'zimizni rasmimiz. Открытый profil bo'lishi kerak, ochiq profil, publичный, ya'ni anu закрытый bo'lmasligi kerak. Наличие не менее 12 разных фотографий. 12 dona rasmdan kam rasm yoki video bo'lmasligi kerak. Tushunyapsizlarmi? Konkretni odammi, живой odammi, nimasi bo'lishi kerak. Наличие не менее 5 друзей. Kamida 5 ta obunachingiz bo'lishi kerak. 5 tadan kam bo'lmasligi kerak. Mana akalar, misol tariqasida ko'rsatib ham qo'yibdi qanaqa bo'lishi. Mana. Mamlaka bo'lmasligi kerak. Har xil yulduzlarning rasmlari yo boshqalarni. Shunaqa bo'lsa, agar bular qabul qilmaydi, do'stlar. Shu esingizdan chiqmasin. Bo'ldi, xuddi shu tariqa profilimizni saytga ulaymiz. Keyin bu yerda yuqorida birja zadaniya degan joyga kiramiz. E'tibor beringlar. Podpiski pользователи. Mashinga obuna bo'lganimiz uchun ham Jeniyaga bizga 9 kopek berar ekan do'stlar. Salkam 10 kopek. Ustiga bir marta bosamiz, mana kelib chiqadi. Podpisatsiya bosamiz, opaga bosdik, mana ko'ryapsizlar, xuddi shu tariqa. X bosamiz va проверить tugmasini bosamiz. Mana tekshiradi, tekshirgandan keyin o'zi avtomatik tarzda hisobimizga tashlab beradi do'stlar. 9 kopek mana проверка ketyapti. Xuddi shu tariqa saytda sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bizdan talab qilinadigan narsa asosiysi, mana zadaniya uspeshno vypolnil, ko'rdinglarmi? Bo'ldi. Asosiysi profilimizni saytga ulash va sekin bo'sh paytimizda dirsillatib zadaniyalarni bajarish. Bu yerda turli tuman zadaniyalar bor, like bosish ham bor, obuna bo'lish ham bor, goh-gohida komment yozish chiqadi.
Mana like bu pasta, mana bu postga like bosib chiqibdi. Mana 2 kopek berarkan. Ustiga bir marta bosamiz. Ukazanı zadani ne suşistuyit. Ha, to'xtatilibdi bu uje. Ko'rdinglar? Mana. Obnovit qilsak zadaniyalar chiqib kelaveradi. Zadaniyalar har soatda yangilanadi va har soatda yangi-yangi zadaniyalar chiqib turadi bo'lsa bu yerga. Shu SLA'dan chiqmasin. Shunaqa. Keyin endi asosiy narsa. Saytdan ishlagan pulingizni yuqoridagi vivisti bo'limidan to'g'ridan-to'g'ri mana vivisti sredstva degan joyga kiramiz. Kiwi, Yumani, Bankski karta yoki bo'lmasa Payeer kasaloklariga chiqarib olish mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa Kiwi uchun hammasi Kiwi uchun 100 rubl, Yumani uchun ham 100 rubl, Payeer uchun ham 100 rubl. Bankski karta uchun ham adashmasam, bu ham 100 rubl ekan, minimum kami 100 rubl ishlashingiz kerak bo'ladi. Pulni chiqarib olish uchun bo'lsa. Shunaqa. Sayt yangi emas, sayt mana men 2020-yilda ishlashni boshlaganman bu saytda. Juda ham yaxshi to'laydi va hozirda ham 100% to'layapti. Bu saytni ham barcha-barchalarga tavsiya etib qolaman. Keyin bularni GetLike'ni App Store va Google Play orqali ham ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng chap tarafdan mana shunaqa joy chiqadi. Ustiga bosib bemalol ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyin saytda referralna programma ham mavjud, do'stlar. Referralna programmasi qanaqa? Adashmasam 10% ni tashkil etadi. Referral 50%, nechu sibi 50% ni tashkil qilar ekan. Masalan, saytda siz taklif qilgan odam 100 rubl ishlasa, sizga avtomatik tarzda 50 rubl tashlab berilar ekan do'stlar. Adashmasam, bu yerda yozib qo'yilishicha manim cha deb o'ylayman do'stlar. Mana shu yerdagi silkangiz orqali, o'z silkangiz orqali odamlarni taklif qilib, yanada ko'proq daromad olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sayt eski va hozirda 100% to'layapti. Bu saytni barcha-barchalarga tavsiya etib qolaman do'stlar. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. Yuqoridagi loyiha haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.